Jo'rabek aka, avvalo vaqt ajratganingiz uchun katta rahmat. Bilasizmi, atom energetikasidan foydalanishdagi eng birlamchi masala bu xavfsizlik. Albatta. Bizni qurilishi rejalashtirilayotgan atom elektrostansiyasidan aynan mana shu masala qanday ko'rib chiqilmoqda, hal qilinmoqda? Rahmat. Shuni ta'kidlab o'tmoqchi edimki, atom energetikasi, ya'ni yoki rivojlantirish bo'yicha masala qo'yilganda, atom elektrostansiyasini qurilishi bo'yicha qaror qabul qilinganda, eng avvalo uning xavfsizligiga juda katta e'tibor berildi va berilmoqda va beriladi ham. Va shuni aytib o'tmoqchimanki, hozirgi kunda O'zbekiston tarafidan tanlangan Rossiyaning Rosatom korporatsiyasining texnologiyalarini, ya'ni 3+ avlodi deyiladi, reaktorlar tanlagan reaktorlarimiz hozirgi kunda dunyodagi eng zamonaviy, eng xavfsiz reaktorlar hisoblanadi va barcha loyihaviy va loyiha chegarasidan ham oshib ketgan barcha omillarni inobatga olgan, xavfsizlik omillarini inobatga olgan atom elektrostansiyasi qurilishi rejalashtirilgan. Ya'ni xavfsizlik darajasi jihatdan, uning ekspluatatsiya qilish tarafdan eng zamonaviy, eng xavfsiz stansiyalardan biri bo'lib turmoqda bugungi kunda dunyoda. Rahmat. Mana kechagi tadbirlarda so'zga chiqqan Rosatom davlat korporatsiyasining bosh direktori Aleksey Lixachov aytdiki, kecha har qanday davlatda atom infratuzilmasini shakllantirishdan oldin jamoatchilik fikrini, ya'ni jamoatchilik dastagini olish lozimdir. O'zbekistondagi rejalashtirilayotgan shu loyihani amalga oshirish jarayonida jamoatchilik fikri qanaqa darajada o'rganildi? Biz bu borada jamoatchilik fikrini o'rganish bo'yicha ishlarni olib bormoqdamiz. Ya'ni shuni ta'kidlab o'tish kerakki, avvalambor atom elektrostansiyasini qurilishining asosiy omillaridan biri bu aholimizning farovonligini oshirish. Ya'ni shu elektr energiyaga bo'lgan oshib borayotgan talabni qondirish. Iqtisodiyot rivojlanyapti, ishlab chiqarishlar ko'payyapti, aholini qolaversa o'zini yashash turmush sharoiti yaxshilanmoqda. Albatta, bu hammasi nimani talab qiladi? Elektr energiyani. Va biz tanlagan texnologiyadagi atom elektrostansiyasi 60 yil ishlashini, uzoq muddatga ishlashini inobatga olib, hamda uni yanada qo'shimcha 20-30 yilga uzaytirish imkoniyatini olganda, bu uzoq muddatga rejalashtirilgan, ko'zda tutilgan loyihadir. Shuning bilan birgalikda biz aholiga, barcha fuqarolarimizga naqadar atom elektrostansiyasi xavfsizligi, afzalliklari, bu yaratiladigan ishchi o'rinlari, yuqori oylik oladigan, yaxshi haligi bilimlarni talab qiladigan, ilm fanni rivojlantiradigan ishchi o'rinlar va bu qo'shimcha nafaqat atom elektrostansiyasi, balki atrofdagi qolgan ishlab chiqarishlarni, atrofdagi qolgan xizmat ko'rsatish sohalarini, infrastrukturani rivojlantirishga ham olib keladigan loyihadir. Va qo'shimcha ravishda biz shu narsadan hammasini to'g'ri tushuntirish, ekologiyaga, mana bugun eshitgan bo'lsangiz, bu atom energetikasi bu yashil texnologiya hisoblanadi, chunki eng yaxshi bizda hisoblangan shu gazni yoqib elektr energiya ishlab chiqaradigan stansiyada ham uglerod oksidi hosil bo'ladi. Uglerod dioksidi. Is gazi, ya'ni bu atmosferamizni zaharlaydi degani. Qolaversa, atom elektrostansiyasi bunda chiqindilar umuman yo'q. Biz shu narsalarni to'g'ri tushuntirish, xalqimizga, barcha fuqarolarga yetkazish maqsadida Rosatom bilan birgalikda Uzatom binosida, ya'ni birinchi qavatida hammaga bu ochiqligini kirish bemalol bo'lgan informatsion markaz ochdik. Ya'ni qurilajak atom elektrostansiyasi bo'yicha barcha ma'lumotlarni olish, atom sohasiga, yadroviy texnologiyaga sohasiga taalluqli barcha bilimlarni
şu oddi maktab o'qituvchisidan tortib toki olimlargacha turli darajadagi ma'lumotlarni yetkazadigan informatsion resurs markazi ochildi. Hamma odam shu yerda tanishish mumkin. Bundan tashqari ijtimoiy fikr nodavlat tashkiloti bilan birgalikda aholimiz orasida o'rganishlarni olib boryapmiz. Dastlabki natijalarni o'rganganimizda atom energetikasiga xalqimiz, ya'ni barcha ya'ni ijobiy fikrda bo'lganlar ko'p, ammo lekin ko'pchilik ma'lumot shu stansiya haqida, texnologiya haqida ma'lumot yo'qligini, ya'ni ma'lumotga ega emasligini ko'rsatib o'tgan. Demak, bizning vazifa shu narsani, texnologiyalarni, loyihani parametrlarini, umuman o'sha afzalliklarni to'g'ri tushuntirib, ommaga tarqatishimiz deb hisoblaymiz. Va darhaqiqat o'sha o'tkazilgan so'rovda ma'lumot taqdim etilgandan keyin odamlarni ijobiy fikrda bo'lgan odamlarni soni yanada ortib borgan. Va biz buni doimiy ravishda olib boramiz va natijalari bo'yicha tikishli xulosa chiqaramiz, ishlaymiz. Va shuni ham aytmoqchimizki, loyihani tayyorlagandan keyin texnik o'z loyihaviy hujjatlar tayyorlash jarayonida atrof muhitga ta'siri, ya'ni AVOS deyiladi, o'sha MAGATE'ni talablariga asosan ishlab chiqiladi va jamoaviy ishtirishlar olib boriladi. Ya'ni общественное слушание deyiladi. Buni biz targ'ibot borib, o'sha AVOS nafaqat davlat ekspertiza organlaridan, balki o'sha atrofdagi, o'sha joylashuv bo'ladigan yerdagi xalq, omma bilan ham ekspertizadan o'tkaziladi. Avval iqtisod, keyin siyosat degan naql bor. Atom elektrostansiyasini qurilishi haqida ilk xabarlar chiqqan paytlarda bu loyihani qiymati taxminan 11 milliard AQSh dollari atrofida baholangandi. Bu O'zbekistonda rivojlanayotgan davlat uchun albatta salmoqli mablag'. Hozirgi kunda bu qiymat o'zgarganmi va bu atom elektrostansiyasi qurilishi uchun mablag' aynan qanday manbalardan shakllantiriladi? Bir narsani aytib o'tmoqchi edimki, loyihani 11 milliard deb endi har xil manbalar gapirdi, boshqasi bizda bu loyihani hozirgi kundagi qiymati bo'yicha hech qanday ma'lumotlar yo'q, chunki har bir loyiha individual ravishda, ya'ni loyiha ishlari bajargandan keyin, o'sha joy aniqlangandan keyin, o'sha joyi tuproq, boshqa sharoitlarni inobatga olgan holda loyiha tayyorlanadi va keyin hisob-kitob qilinadi. Biz hozir dastlabki bosqichda turibmiz va bu hisob-kitoblarni yil oxirigacha birgalikda Rosatom korporatsiyasi bilan birga tayyorlandi. Shundan keyingina loyihani qiymatiga kelsak bo'ladi. Va lekin hozirda umuman endi barchada qolgan davlatlarda ham qurilayotgan yoki qurilgan stansiyalar haqida aniq bir ma'lumotni hech qayerda bir olish imkoniyati yo'q. Taxminiy aytiladi. Lekin biz hozirgi kunda narxi, shuni rasman aytmoqchi edimki, narxi hali aniqlanmagan va bu bo'yicha muzokaralar olib borilyapti. Lekin shuni ishontirib aytmoqchimizki, bizga qo'yilgan vazifa bu albatta manfaat, davlat manfaatidan kelib chiqqan holda o'sha iqtisodiyotimizga nafini inobatga olgan holda bizga maqbul bo'ladigan narx bo'yicha muzokara olib boramiz. Dunyo tajribasida atom energiyasidan foydalanishda ikkita muhim omil bor, ikkita muhim masala bor oldinga qo'yilgan. Birinchisi xavfsizlik, ikkinchisi yadroviy chiqindilardan xoli bo'lish. O'zbekistonda qurilayotgan, shu qurilishi rejalangan, rejalashtirilgan atom elektrostansiyasidan chiqadigan yadroviy chiqindilarni qanday yo'q qilish va qanday saqlash ishlari hozirda bormi? Bilasizmi, o'sha avvalambor atrof muhitga ta'siri haqida aytdim, naqadar bu qolgan xuddi shu turdagi elektr energiya ishlab chiqarish uchun qolgan turdagi yoqilg'i ishlatilgani qanchalik bu afzalligi. Endi yadro jamiyati deyiladi, shunaqa jamiyatda bu ishlatilgan yoqilg'i deyiladi, ya'ni yadroviy chiqindi emas, chunki uni
elektr energiya ishlab bo'lgandan keyin, ya'ni o'sha yadroviy топливный ячейк топливный элемент deyiladi, топливный сборка deyiladi, ichidagi o'sha ma'lum bir darajagacha 4-5%gacha boyitilgan uran bo'lgan urandan ishlab elektr energiya ishlab chiqarib, o'sha tugagandan keyin uning tarkibida hali ham juda ham qimmatbaho noyob materiallar bor. Bularni radioizotoplar, izotoplar har xil juda kerakli bo'lgan mahsulotlar borki, shuning uchun buni ishlatilgan yoqilg'i deb tasniflanadi ba'zida. Va buni biz hozirgi kunda muzokaralar olib boryapmiz, o'rganish olib boryapmiz. Ya'ni qayta ishlashmi yoki uzoq muddat saqlashmi? Mana butun ko'p davlatlarda shunday ishlatilgan yoqilg'ini saqlanadi. Bu saqlash imkoniyati shu atom elektr stansiyasining o'zida qurilmalar qurib 50 yildan 100 yilgacha bemalol saqlash imkoniyatini beradi xavfsiz darajada. Ya'ni texnologiyalar rivojlangan sari uni qayta ishlab, undan yanada mahsulotlar olib, xavfsizlik darajasiga yetkazib, keyin uni qandaydir bir ko'mishmi, boshqa yo'llari bilan uzoq muddatga saqlashga erishsa bo'ladi. Bu borada biz izlanishlar olib boryapmiz. Prezidentimiz tarafından imzalanan yol haritası asosan atom elektrostansiyası ishga tushirilishidan avval bu ishlatilgan yadro yoqilg'i bilan nima qilish, qanday qilish, qanday hal qilish qilish bo'yicha ya'ni strategiya ishlab chiqiladi va konsepsiya va shu konsepsiya asosida ishlar amalga oshiriladi. Va bunda ham albatta biz barcha talablar ekologik, xavfsizlik, iqtisodiy talablar inobatga olinadi. O'tgan bir yil ichida dunyodagi turli tahlilchilar O'zbekistonning e'lon qilingan mana shu AES loyihasiga turlicha fikr bildirishdi. Ba'zi bir tahlilchilarning fikriga ko'ra, O'zbekistonda elektr quvvatini uzatish infratuzilmasi yetarlicha rivojlangan, ya'ni mamlakatda deyarli qamrab olgan. Faqat yagona muammo bu uzatish liniyalarini eskirib ketgani. Ular shunday bir fikrlar berishdi. O'zbekiston atom elektr stansiyasiga milliardlab dollar sarflashi o'rniga shu tizimlarni, ya'ni liniyalarni yangilaganda energiya taqchilligi ancha kamaygan bo'lardi va O'zbekistonda tabiati muqobil energiya manbalaridan foydalanishga imkoniyat beradi. Ya'ni shamol, quyosh nega shundan foydalanmayapti degan fikrlar chiqdi. Albatta biz shunday fikrlarni tahlil qilib boramiz. Bu bunday fikrlar bor, bo'lgan, bundan keyin ham bo'ladi deb o'ylayman. Lekin bir narsani aytmoqchi edimki, biz energetikani rivojlantirish konsepsiyasi doirasida nafaqat yangi ishlab chiqarish quvvatlarini qurish, shu jumladan atom elektr stansiyasi, balki o'sha taqsimot liniyalarini, ya'ni o'sha siz aytganda elektr energiya uzatish liniyalarini ham modernizatsiya qilish, yangilarini qurish, chunki yo'qotishlar juda katta bo'ldi. Ular bo'yicha ham dastur ishlab chiqqanmiz, u bo'yicha ishlaymiz. Shuni aytmoqchi edimki, Osiyo taraqqiyot banki bilan hozirgi kunda o'sha 2030 yilgacha mo'ljallangan energetikani rivojlantirish konsepsiyasini birga ishlab chiqmoqdamiz va bunda ishlab chiqarish, uzatish hamda taqsimlash bo'yicha qiladigan ishlarni rejalashtirganmiz. Endi shuning uchun bu hammasi chambarchas bog'liq va faqatgina o'sha liniyalarni remont qilib, ertaga ishlab chiqarish quvvatlari bo'lmasa, u befoyda. Ya'ni iqtisodiyot o'syapti, iste'mol o'syapti. Qandaydir qondirishi boshqa yo'lda yo'q. Chunki biz ushbu konsepsiyada xuddi siz aytgandekki, qayta tiklanuvchan deb nomlanuvchi quyosh, shamol energetikasini ham ushbu energiya balansiga kiritilishini ko'zda tutganmiz. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 1900 megavatt atrofida quyosh, 1500 megavatt atrofida shamol generatsiyasiga asoslangan elektr energiya ishlab chiqarish quvvatlari ko'zda tutilgan. Ular ham bizning o'sha elektr energiya ishlab chiqarishni bir ma'lum bir qismini tashkil qiladi. Lekin
uzoq muddatga mo'ljallangan barqaror elektr energiya berib ta'minlay oladigan ta'minlash jihatidan gidro resurslardan keyin ham narxi bo'yicha ham gidro resurslardan keyin ikkinchi o'rinda butun dunyoda atom energetikasi turadi. Endi keyin yana bir narsani inobatga olish kerakki, to'g'ri biz quyosh, shamolni ulushini oshiramiz. Ular xuddi shunday loyihalar amalga oshiryapmiz. Mana doim ommada ishlab turgan bo'lishingiz mumkin. Xalqaro moliya tashkiloti bilan birgalikda hozirgi kunda tender o'tkazyapmiz. Navoiyda birinchi 100 megavatlik qurish, boshqa kompaniyalar bilan Birlashgan Arab Amirliklarining Mazdar kompaniyasi bilan shamol energetikasi bo'yicha shamol stansiyasi qurish bo'yicha muzokara olib borilyapti. Lekin bularning barchasi ya'ni bizga ma'lum bir sharoitda, ma'lum bir ob-havo, ya'ni iqlim sharoitlarida energiya yetkazib bera oladi. Lekin ishlab chiqarish uchun qolgan ehtiyojlar uchun doimiy ravishda elektr energiya ta'minlash jihatidan ular bu vazifani bajarib bera olmaydi. Bajarishi mumkin, albatta, saqlash ya'ni akkumulirovaniya deyiladi, o'sha energiyani saqlash quvvatlarini qurilsa. Bu degani unda shundan elektr energiya narxi, tan narxi bir necha barobar oshib ketdi degan. Shu taraflarning hammasini inobatga olgan holda biz shamol, quyosh, gaz asosida, ko'mir asosida, gidro resurs, gidro energetika resurslarni rivojlantirish bo'yicha ishlarni olib boryapmiz va atom elektrostansiyasi ham ushbu rivojlanishning bir qismi bo'lib qoladi. Bilasiz, o'tgan yilning noyabr oyida Tojikistonda Rog'im GESni birinchi navbatda ishga tushdi. Tojikiston rasmiylari bergan ma'lumotlarga ko'ra, Tojikistondagi umumiy gidroelektr umumiy quvvat deyarli qariyb 500 milliard kilovatsoat yiliga yetadi. Tojikiston rasmiylarining aytishiga ko'ra, agar O'zbekiston, Qirg'iziston, Markaziy Osiyo qo'shni davlatlar kelishib Tojikistondagi shu gidroelektrostansiyalarga investitsiya kiritadigan bo'lsa, Tojikistonning o'zi butun Markaziy Osiyoni elektr bilan arzon elektr bilan ta'minlaydigan markazga aylana oladi. Bilamiz, O'zbekiston Rog'im GESiga qandaydir hamkorlik olib bormoqda. O'tgan yili Prezident Shavkat Mirziyoyevni bu haqda gaplari ham yuzaga chiqqan. Atom elektrostansiyasini loyihalashtirishdan oldin shu masalalar ko'rib chiqilganmi? Ya'ni qo'shni davlatni salohiyatdan foydalanish. Eng avvalambor shuni aytish kerakki, energetik xavfsizlik degan masala bor, ya'ni energiya bilan ta'minlash. Bu davlat siyosati darajasida bo'lish kerak va buni biz inobatga olishimiz kerak. Lekin biz qo'shni davlatlar bilan o'sha prezidentimiz hurmatli Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan siyosatlari tufayli Qirg'iziston bilan ham, Tojikiston bilan ham, Qozog'iston bilan juda ham yaxshi aloqalar joyga qo'yildi va eng asosiysi energetika sohasida. Avvallari bunda bu qandaydir hamkorlik bo'lgandir, lekin bunaqangi strategik, bunaqangi ishonchli darajada bo'lmagan. Va hozirgi kunda biz ulardan elektr energiya ma'lum paytlar olyapmiz, kerakli paytlarni biz ularga yetkazib beryapmiz. Ya'ni butun bizning energiya sistemamiz bir-biri bilan chambarchas bog'liq holda ishlayapti. Lekin o'sha rivojlanish konsepsiyasida biz ushbu hamkorlikni ham inobatga olganmiz. Endi o'zingiz aytdingiz, gidro elektrostansiya, ya'ni bu demak nimaga bog'liq? Yana suvga bog'liq. Vaqtlar bo'ladi, suvli yillar bo'ladi, suvsiz yillar bo'ladi. Ya'ni uzoq muddatga rivojlantirish strategiyasini tayyorlaganda biz barqaror elektr energiya ta'minlovchi ta'minlash resurslariga tayanishimiz kerak. Albatta, bizning rivojlantirish konsepsiyamizda, energetikani rivojlantirish konsepsiyasida qo'shni davlatlarimiz bilan hamkorlik yo'lida tutilgan. Bu nafaqat elektr energiya olish yoki ularga uzatish, balki tranzit doirasida qo'shni davlatlarga, Afg'oniston boshqa davlatlarga eksport qilish. Ya'ni bu sohada biz
hamkorlikni olib boramiz birgalikda. Albatta, davlat o'zimiz milliy manfaatlardan kelib chiqqan holda. Mana kuni kecha Turkiyada Rosatom tomonidan qurilayotgan Oqquyu atom elektr stansiyasining poydevorida yoriqlar paydo bo'lgani haqida xabarlar yuzaga chiqdi. Va bir oycha avval Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko o'z mamlakatida aynan yana Rosatom bilan qurilayotgan atom elektr stansiyasining narxi, ya'ni qurilish narxlari ortiqcha asossiz oshirib yuborilgani haqida gapirdi. Bunday fikrlar, bunday voqealar Rosatom bilan hamkorlik qilish bo'yicha qandaydir xavotirlarni yuzaga chiqarmoqda. Kimni xavotir chiqarmoqda bilmadim-ku, lekin eng avvalambor biz Belarusiyaga bordik, ko'rdik, haqiqatda juda sifo, xuddi biznikidagi ikkita reaktorli ikkita blok qurilyapti. Biz Belarusiya bilan bu borada tajriba almashyapmiz. Men avvalgi bir savollaringizda aytdimki, biz har bir narxni, har bir qurilish obyektini manfaatlarimizdan kelib chiqqan holda, himoya qilgan holda, muzokara olib borgan holda amalga oshiramiz. Buni hozirgi kundagi Rosatom tarafi ham ko'rib turibdi. Biz har bir bajariladigan ish, uning sifati, narxi nazoratda bo'ladi va bunda biz endi atom elektr stansiyasida qurilish bo'yicha birinchi bo'lganligi uchun biz buning uchun xalqaro ekspertlarni jalb qildik. Uzatom agentligiga hozirgi kunda o'sha xuddi shunday obyektlarda ishlagan, qurilishda ishtirok etgan mutaxassislarni jalb qildik. Shartnomalarni muzokara olib borishda xalqaro yuridik kompaniya, Amerikaning White & Case kompaniyasini tanladik. Texnologiya tarafdan shu barcha narsalarini nazorat qilish jihatdan biz Chexiyaning UGV kompaniyasini tanladik. Nimaga Chexiya? O'sha o'tkazilgan tanlovda Rossiyani o'sha biz tanlagan reaktor turidagi VVR reaktorlarni tajribaga ega bo'lgan, ilmiy salohiyatga ega bo'lgan Chexiya ham ishlab chiqaruvchi, atom energetikasi uchun uskunalar, boshqa texnologiyalarni yetkazib beruvchi davlat hisoblanadi, hamda o'zi atom elektr stansiyasini foydalanayotgan davlat hisoblanadi. Shu taraflardan aytganimdek, biz nazoratni olib boramiz va sifat, narx tarafdan milliy manfaatlarimizdan kelib chiqqan holda ta'minlashga harakat qilamiz va buni ta'minlaymiz ham. Turkiyadagi biz boshqa davlatlarda olib borilayotgan qurilish haqida doim muloqotdamiz, ma'lumotlar almashamiz. Biz buni kecha shu Rosatom vakillari bilan ham gaplashdik. Endi avvalambor bu o'tgan yili bo'lgan bir ma'lumotni hozirgi paytda bir ko'tarish bu bir asossiz yoki o'rinsiz deb hisoblaymiz. Chunki avvalambor nima ishlar amalga oshirilayotganini to'liq ichiga kirmasdan turib xulosa chiqarish, ya'ni bu jarayonda qurilish jarayonida olib borilayotgan tayyorlov ishlaridagi nimadir o'sha yorug'lik paydo bo'ldimi, demak o'sha narsa qabul qilinmagan. Keyin tegishli sifat ta'minlangandan so'nggina ishlar amalga oshirilgan. Bizda ham ushbu barcha jarayonlarda Turkiyada ham o'sha TAEK degan tashkiloti bor, litsenziya beruvchi, ular har bir jarayonni qattiq nazorat qilgan holda amalga oshiradi. Ya'ni bu nazoratda. Endi bir narsa, mana siz ommaviy axborot vositalari vakili sifatida iltimos qilardimki, ba'zi bir jurnalistlar, ba'zi bir axborot ommas vakillari bir shov-shuv yoki bir haliga yangilik qilishga intiladida, maqolani mazmuni boshqa bo'lgan taqdirda ham o'ziga bir jalb qilish uchun, o'zini maqolasi kimdir jalb qilish uchun qandaydir vahima bilan, qandaydir boshqacha ma'noda nomi hatto o'zgartirgan holda chiqishadi. Shu narsani iltimos qilardikki, obyektiv yondashish. Mana hattoki bugungi mana konferensiyani konferensiyada gapirilganda, boshqa qilganda biz aytdikki, biz Rossiya qoidalarini qurilish atom elektr stansiyasi qurilishdagi qoidalarni ishlatish bo'yicha qo'llashga kelishib oldik va bu MAGATE tarafidan ma'qullandi. Bu butun jahon praktikasi va parallel ravishda o'zimizning normativ hujjatlarimiz shunga asosan tayyorlab bormoqdamiz.
Bir soatdan keyin yangiliklarda yozib chiqibdiki, O'zbekistonni o'zini normativ bazasi yo'qligi uchun yoki hali boshqa iloji yo'q deb yozib chiqdi. Unday emas. Bu yerda eng avvalo xavfsizlik, mana siz biling, o'sha xavfsizlik darajasini ta'minlaydigan darajadagi hisoblanadi, buni butun jahon tan olgan. Rahmat.